Mayappacha ke. Xullas, Gulduropdan UC chiqarib qo'yganman. Mana shu orqadagi mana bu bolalardan bittasini tanlang, obunachilardan. Mani bitta obunachim bilan o'ynaydi, UC beraman. Qanchasi? Og'ziga siqqan. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Tanlaymi? Hisoblashingiz qaysi? Mana. Shu bola o'ynaydimi? Ha, Mandan man bola o'ynaydi. bo'ldi. Давай, ketdik. Landi, landi, o'yin boshlandi. 10 ta shotkacham hozir bolalar o'ynashadi, ko'ramiz. Mani obunachi qo'ysa, o'zim so'ra olaman sizdan. Zo'r. Хорош. O'zi xursand bo'lib, yuklilaringiz tayyormi? UC'larim, конечно, tayyor. Mana Gulduropga kirib, Nigora 20 promokodidan boya futbolda tayyor qilib qo'ygan. Va, boya aylantirib o'tiruvchi Ha. futbolda. Shusiz. Tayyor. Vuu! Qochish kerak, qochish kerak. Qochirmang. Voy. Молодец, yaxshi. Bola yomon o'ynayotgan. Хорош! Хорош. Comebackcha. Bekin, bekin. Давай, давай. Bo'ldi, bekin. Kutib olmasdan. Comebackchani qaranglar. Хорош. Yaxshi, молодец. Lekin bizaniki ham zo'r comeback qildi. Молодец. Ha, Feruzaxon, sindira olmadinglar, yutqizib qo'ydinglar-yu. Hozircha mayli, obunachilar orqasidan sakrab bu yoqqa yuz tashlab siz bilan oktagonda Yo, yo, gaplashamiz. zo'r o'ynadi, молодец. Zo'r comeback qilib ketdik. 60 FPS rosa qotdi telefoni, но достойный o'yin bo'ldi. Молодец. Красавчик. Jigarlar, yana bir marta eslatib o'taman. Bulduropga kirganinglarda любой kartadan Paymemi, bank kartasimi, Klikmi, любой kartadan hisobinglarni to'ldirsanglar bo'ladi va Nigora 20 promokodini ishlatish esinglardan chiqmasin.